Ne, qo'yni любитель lariga qo'y olib kelib qo'ydim. Qo'yni вообще удар. Hamma kutayotgan qo'y. Qanchadan Keldi. Narxi? 3 million 700 ming so'mdan. Eng qiziq, maza qiladigan yerini aytaymi? Bari sariq sovliq. Hammasi sovliq. Keyin yosh, hali tug'magan Faxriddin. O'zlari uylarida boqayotgan eng o'sha ishqiboz mehrlari tushgan qo'chqorlaridan zot olishadi. Qancha kami bor? Ey, barini og'onga ha deng. 23 tami shunaqa, barini og'onga 3 million, ha? 28 ta ekan. 28 tasini bir joyga og'onga 3 million 700 ming so'mdan ketdi mana. Shuni o'zi qorasi bor. 20 nechtadir u ham. Ha deng. Uni og'onga 3 million 600 ming so'mdan ketdi. Bunisini ham. Baraka, bari 3 million 600 mingdan. Распродажа sariq sovliq. 3 million 600 ming so'mdan ketaveradi. Ketaveradi. Donaga ham sotilaveradi aka. Sotib, ey, qo'y olaman degan odam telefon qilsin, hamma qo'ra qo'y. Narigi qo'rada ham qo'y. Gap yo'q akalar, bittada laykni bosib, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Ko'p odamlar turibdi bu yerda ishini.